olib ketdi shekilli. Ha, olib qaytib ketish keraklar yarimlar. Shekillar o'z qo'ligacha borish. Hop, mana bular otda chiqishibdi. Nariyada choptiradigan joy bor, tekis ochib yursanglar ko'rasizlar. Rasmiy yurtda Ot terlab ketibdi, ot. ketgan qarang. Ha, tepadan tushdingizmi? Ha, rosa sho'rlar jigarningiz. Hop, mana bunimiz. Sizni bilan bunaqa chiroyli narsa chizib bo'lmaydi-da, odam bor. Keyingi ko'rga yetib keldik. Ana o yerda da barqin gol. Narzanda chiqishni kerak. Boyagi soya o'shamikan. Hop, mana. Soat 12:30 bo'ldi. 2 soatdan oshiqroq vaqt davomida yuryapmiz. Lekin hali manzilga yetib kelmadik. Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz mana Sarichilakka eng tepa nuqtasida turibmiz. Yer sathida 2600 metr balandlikda. Sarichilak ko'lini yuqori panoramasidan biz 5 ta ko'lni ko'rishimiz mumkin. Sarichilak ko'li yana qolgan ko'llar biz har bittasini oldidan yurib o'tdik. Oxiri shu yerga keldik. Hozir bu yerga kelishimizga ancha vaqt o'tdi. 4,5, ya'ni 4,5 soat ketdi. Orada yarim soat obed qilishimizga mana ko'rishinglar mumkin. Tabiat juda chiroyli, yaxshi. Hammani kelishinglarni taklif qilib qolamiz. So'z bilan ta'riflash oson emas, qiyin. Ko'ringlar, o'zingizlar bahramand bo'linglar.